6. 76. Xo'p, ketdi. 70 kilo. 70, ух ты. Давай. 80. И o, gap yo'q lekin. Qani 50, voy, вообще gap yo'q mana. Дуга ideal bo'lib, xudo xohlasa, sinovdan o'tdi mana. Necha kilo bo'lganda общий sini kommentariyga bitta yozib qoldirasiz. Ustida реверс нержавейка bo'lgan, ikkitalik qilib, qalin qilib, qo'shimchasiga bu orqaga yurganda защита hisobida ham o'tadi. Furniturani hammasi original, har doimgidek kal tuxlangan varianti. Rezinkalarimizni karkas полный нержавейка dan bo'lgan, 1,5lik, zanglamaydigan, hamma burchi bir-biriga kiydirilmaydi. Сварка bo'ladi, ko'rib turgan ideal bo'lib, пенополиуретан ni o'zidan qilingan 7,5 santimetrli eng qalin sendvich panelimiz. 50 плотность da bo'ladi. Морозилка dan mahsulotni o'zini olib, mana shunaqa shuni qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, 5-6 soat ham o'zini muzligini bemalol ushlab turadi. Refrigerator qo'yadigan bo'lsangiz, xohlagan gradusgacha bemalol muzlata oladi. Sut mahsulotlari, мороженое, oziq ovqat uchun eng ideal bo'lgani. Shaybalar ham полный нержавейка dan qilishadi. Murojaat qilasiz.